Assalomu alaykum. Sohibjon TV, ya'ni sifatli begumiz kanali a'zolari. A'zo bo'lmagan bo'lsalar a'zo bo'lishni tavsiya qilaman. Men uje yangi boshlagan bo'lishimga qaramasdan bu biznesni ancha yutuqlarga erishib, hattoki bir nechta shogirdlar chiqarishga ham ulgurgan. Mana bugun yangi joy tayyorladim. Shuni ko'rsataman. Biz oddiy joyni tekislab, mana tokzorimizni oldini tagiga mana bunday qalinlikda shibunka yoyib chiqamiz. Shibunkani qalinligi aksariyat 4-5 cm o'rtacha. Bu savol tug'ilishi mumkin. Shibunka solishdan maqsad bu birinchidan ustiga go'ng solganimizda xo'p har xil begumi sifatli chiqishiga yordam beradi. Keyin esa suvni tuproqqa, ya'ni yerga shimib ketishiga yordam beradi. Mana bu holatda masalan har xil kalados qilib suvni pastga tushiradigan yerlarda tosh tashlanadi. Endi xuddi o'shaning vazifasi ham suvni yerga yaxshi shimib ketish. Endi buni ham xuddi o'shanda begumizga tosh aralashib ketmaydimi? Yo'q. Ozgina o'sha gung bilan buni orasida razinsa qoladi. Ya'ni chuvalchang ham bilsangiz, yer jonzoti bo'lgani sababli bular tuxum qo'yganda ham shu aksariyat tuxumini shu tosh tagiga tushib turib, keyin tuxum qo'yib tepaga chiqadi. Mana shu holatda shibunka tashlandi. Ertaga bu yerga chekkasiga shilaka blok terib, gung tashlab hozir ko'rgan bundan oldingi videodagi chuvalchanglar zichlik darajasi 30-chada bu yerga yangi yerga aksariyat 30 kvadrat atrofida yer tayyorladik. Rahmat hammaga.